Hammaga assalomu alaykum, sizlar bilan Niko Futbol. Bugun bizga challenge kelibdi. Aka, sizga challenge: jarimadan 3 tada 3 ta uring. Qani, go, ursangiz qoyil qolaman. Qani, let's go, bajaramiz. Mana, treningga ham kirib oldik. Endi 3 tada 3 ta urishga harakat qilamiz. Birinchi zarba pasaytirib aylantiramiz. Saneda o'xshasa bo'ldi. Yaxshi, birinchisi gol. Video uzilmasdan qo'yiladi, kesilmasdan. Mana ikkinchi zarbamiz yana xuddi shunday. Qani, gol, yaxshi, ikkinchi zarba ham gol. Endi uchinchisi. Uchinchisini ursam, like bosib qo'yinglar, jigarlar. Uchinchi zarba. Uchinchi zarba gol bo'ladimi? Albatta, 3 tada 3 ta urdim. Keyingisi nima bo'lsin, kommentariyada yozib qoldiringlar. Qani, go.